bizani yoshligimizda urushib bir marta bo'lsang fingal bo'lmagan bo'lsang erkaklikni his qilmagan hisoblanarding. Bu qaysidir ma'noda 90-yillarni aks sadosi bo'lgan. Lekin bilasizlar, meni hayron qoldirgan narsa, bu narsa 20-asr boshlarida Germaniyada ham bo'lgan ekan. Ya'ni bu faqat MDH davlatlariga tegishli bo'lgan ruhiyat deb o'ylar edim, lekin yo'q, Yevropada ham bo'lgan ekan. E'tibor bering. Mana bu videoda ikkita student bir-biriga qarshi qilichli duelga chiqqan va bu duel opponentlardan birini yuzi qonab ketgungacha davom etgan. Tasavvur qilyapsizmi? Oliygoh talabalari orasida haqiqiy qilichlarda rasmiy duel o'tkazilgan. To'g'ri, davlat bu narsaga qarshi ancha payt kurashga harakat qilgan, lekin bu duel madaniyati shu darajada kuchayib ketganidan davlat bu yerda hech nima qila olmagan. U duelda qatnashganlar bo'lsa, erkaklik sharafini himoya qilgan bo'lib, yuzini chandiq bosgan studentlar doim hurmat, izzatda bo'lgan. Bu bo'lsa avvalgi yo'ju. Hozirgi Toshkent kimyo xalqaro universiteti va bu yerda siz hayotingizni xavfga qo'yib, hurmatga erish uchun duelga chiqish shart emas. Shunchaki yaxshi o'qisangiz bo'ldi. Chiroyli uladimi? Tan olinglar. Latti krisa. Toshkent kimyo xalqaro universiteti 6 yildan beri faoliyat yuritadi va o'zbek, rus, ingliz tillarida 38 ta yo'nalish bo'yicha talabalar tayyorlaydi. Bu yerda ham hamma universitetlar kabi kunduzgi, sirtqi va kechki ta'lim mavjud, lekin agar siz haqiqatan o'qimoqchi bo'lsangiz, diplom uchun emas, albatta har doim kunduzgi ta'limni tanlang. Albatta, ushbu ta'lim muassasasi tegishli sertifikatlarga ega va uni diplomi O'zbekiston hududida tan olinadi. Undan tashqari Toshkent kimyo xalqaro universiteti birinchilardan bo'lib quyidagi ta'lim dasturlari xalqaro akkreditatsiyasi sertifikatlariga ega bo'lgan. Shuningdek, Janubiy Koreya, AQSh, Latviya, Bolgariya, Turkiya, Italiya va Avstraliyani xalqaro hamkor universitetlari bilan qo'shma dasturlar mavjud. Hozirda bakalavr va magistraturaga onlayn qabul boshlangan. Hujjatlarni quyidagi sayt orqali topshirishingiz yoki qo'shimcha ma'lumotlarni ushbu raqamlar orqali olishingiz mumkin.